X9 bini 12 256lisi 209 dollarga bugun chegirmada full holatda. S20 Plusni dual sim kartali yangi D varianti kelib qoldi. 255 qilib beraman chegirmada. Smartfonni komplektida 120 vatli quvvatlagich ila 17 minutda 100% zararlana oladi. 512 xotiraga ega bo'lgan 275 dollarga super arzon narx. Atigi 90 dollarga 8256lik 13 Sini eksklyuziv yangi variant. Deyarli bir hafta ham ishlamagan, абсолютно yangi bo'lgan 5A 89 dollar evaziga. A05s siz azizlar uchun eng yangi holatda atigi 90 dollar evaziga dual sim kartali 128 talik. S22 ni dual sim kartali 256lik O'zbekistondagi eng yangi состояния sini 350 dollar. Vivo V21e flagman imkoniyatlarini sizga atigi 120 dollardan taklif etamiz. A minus 150 dollar evaziga Note 10. A82 177 dollarga A plus saqlab qo'yilgan yangidek A30 S 85 dollar. S23 Ultra'ni 530 sotayotgan edik. Bugun 525 dollarga ideal yangidek состояния sini taklif etaman. A minus segmentda 6 ga 128 talik 102 dollarga A14. S22 Ultra narxi 480 ga ham yo'q hozirgi vaqtda. Buni narxini man sizga 410 dollarga super chegirmada joylab beraman.